assalomu alaykum aziz muxlis putin 9 mayda ukrainaga rasman urush e'lon qilishi mumkin rossiya prezidenti vladimir putin 9-mayda ukrainaga rasman urush e'lon qilishi mumkin bu haqida amerikalik va g'arblik amaldorlarga tayanib yozmoqda putin 9-mayda ukrainaga rasman urush qilishi mumkin bu esa Rossiya zaxira kuchlarini ukraina sharqi va janubini bosib olishga urinishlar chog'ida to'liq safarbar qilish imkoniyatini beradi degan aqsh g'arb rasmiylari uzoq vaqtdan beri putin kunining ramziy ma'nosi va targ'ibot qiymatidan ukrainadagi harbiy yutuq hamda harbiy harakatlar keskin avj olgani yoki har ikkalasini e'lon qilish uchun foydalanayotgani sof savdo iat magazini sizlarni ramazon oyi bilan qutlardi qolaversa sizlarga maxsus skidkalarni e'lon qilamiz milaktir soch va soqol chiqaruvchi eng zo'r mahsulot hisoblanadi besh o'n o'n besh foizlari qolaversa ikki barobar tezlashtirib beruvchi apparatlarga skidka e'lon qilganmiz soch va soqolni tabiiy ravishda qoraytirib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimiz ham bor bemalol telefon qilasiz tabiiy ravishda qoraytirib beradi soch va soqolni ildizini baquvvat qidiruvchi biruvchi vitaminlari ayollar ham judayam ko'p oladi shu narsani effekti juda ham zo'r специальны shampunlarimiz bor shu shampunlarimiz bilan birgalikda foydalanilsa mana ilon yog'lari bilan специально sochi uzun qiladi va sochni qalin qilib qo'yadi effekti juda ham zo'r 1 oy davomida maxsus skidkalarni qabul qilib oling o savdo magazinidan ishonishadi deyiladi xabarda rasmiylar bitta ssenariyni muhokama qila boshladilar ya'ni putin to'qqizinchi may kuni ukrainaga rasman urush e'lon qiladi hozirda rossiya rasmiylari mojaro shunchaki maqsadiga amalga oshirilgan maxsus harbiy operatsiya ekanini ta'kidlamoqda o'ylaymanki u maxsus operatsiyadan chiqib ketishga harakat qiladi degan o'tgan hafta britaniya mudofaa vaziri ben uellis ommaviy axborot vositalariga bo ko'ra to'qqizinchi may kuni rasmiy urush e'lon qilinishi rossiya fuqarolarini kuchaytirishi va bosqinchining mashhurligini oshirishi mumkin bu shuningdek rossiya qonunchiligiga ko'ra putinga zaxira kuchlarini safarbar qilish va rasmiylarning fikricha ishchi kuchi tanqisligi sharoitida rossiya juda muhtoj bo'lgan harbiy xizmatga çakır chaqiruvchilarni chaqirish imkonini beradi to'qqizinchi may uchun rejalashtirgan boshqa variantlar orasida ishg'ol qilingan lugansk va donetsk hududlarini aneksiya qilish janubda odessaga hujumni kuchaytirish yoki maripol ustidan to'liq nazoratni e'lon qilish kiradi aqsh davlat departamenti matbuot kotibi net pressning aytishicha ruslar to'qqizinchi maydan tashviqot maqsadida foydalanish uchun qo'llaridan kelganini qiladilar deb ishonish uchun yetarli asoslar bor